Assalomu alaykum, parrandachilik ixlosmandlari. Bugun sizlarga o'ta baquvvat, sho'x va eng asosiysi kasalliklarga chidamli kurka jo'jalarimizni ko'rsatmoqchiman. Mana o'zingiz videoda ko'rib turibsiz, jo'jalarning harakati juda ham chaqqon, yem yeyishi joyida. Bularning barcha vaksinalari, vitaminlari vaqtida berilgan, shuning uchun o'lim xavfi yo'q darajada. Uyga olib borib bemalol parvarish qilsangiz bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, ozuqa ratsioni va boshqa boqish sirlari ham o'zimiz tekinga o'rgatamiz. Soni cheklangan, shuning uchun shoshilishingizni tavsiya qilaman. Endi esa eng muhimi, narxiga kelsak, bozor narxidan ancha arzon qilib, atigi 70 ming so'mdan beryapmiz. Ha, adashmadingiz, bor yo'g'i 70 ming so'm. Hoziroq ekrandagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering. Manzilimiz Toshkent viloyati, Chirchiq tumani, Pitiletkada joylashgan. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Like va obuna esdan chiqmasin.